o't och volga beharning do'stlari uni vedma deb chaqirishadi de. nega menga bunda belgi qo'yishgani sir sirni urushdan keyin ochaman deb aytganman mayli sal ochiqlayman buning sababi men osmonni yondirishim mumkinligida behar donetsk viloyatidan kiyevga 2014 yilda rossiya tomonidan qo'llangan ayirmachilar donbasda janglar boshlanishidan so'ng kelgan kiyevda yuris u yurist sifatida ishlardi rossiya ukrainaga urush boshlashining ertasi kuni behar oilasiga qaramasdan armiya safiga yozildi behar frontda uyda esa uni 7 yoshli o'g'li kutmoqda u men nima qilayotganligimni biladi qo'llab quvvatlaydi men bilan faxrlanishini aytadi beharning jangovar xizmati 2022 ming yigirma ikkinchi yilning apreldan kiyev viloyatini ozod qilinishidan boshlandi keyingi yili artilleriya qismiga qo'shildi tezda minomyot guruhi komandiri darajasiga ko'tarildi artilleriya qo'shinlarida samarali guruh tuzish mumkin bo'lgan safdoshlar topdim shu sababli minomyot qismida joy bo'shashi bilanoq bu yoqqa o'tdimolti ming ega bo'limni boshqaradi nishonni ko'ryapman boshlaymiz men barcha tuzatishlar ko'chirishlar hisobi shuningdek butun minamiyot tizimini shakllantirish ishlarini bajaraman behardning aytishicha bu ishda işte chiqargan eng muhim sabog'i o'z sezgisiga ishonch bildirish senda intuitiv his bor agar qandaydir noxushlikni sezsang quloq solishing kerak ayniqsa sen frontda ekansan bu juda muhim ukraina mudofaa vazirligi yanvar holatiga ko'ra ukraina qurolli kuchlarida 45 mingga yaqin ayollar xizmat qilishi ulardan 13400 tasi jangovar harakatlarda qatnashishi yana 4000 tasi jalb qilinishi haqida ma'lum qilgan amerika ovozi uchun anna malik mansur